Umuman bugun o'sha stalinizmni oqlayotganlarga bir eslatma qilib o'tib ketay. Keyin konstitutsiya haqida keyin gaplashaveramiz. Stalinning boshqaruv yillarini kecha bir ko'rib chiqdim. O'sha 1922-dan deb olaveraylik bemalol. Chunki Vladimir Lenin kasal holda yotganda Sovet Ittifoqini, umuman Rossiya avval o'sha Sovet Rossiyasini, so'ngra Sovet Ittifoqini Stalin to 1953-yilgacha boshqardi. Ya'ni 30 yildan oshiq Sovet Ittifoqi boshqarildi. Va har bir yilini ko'rib chiqdim. Qaysi yili yaxshi yashagan Sovet Ittifoqi deb hayratda qoldim. 30 yilni ichida bironta yil yo'qki bir jinoyat, bir xalqqa qarshi bir qandaydir o'tkazilmagan bo'lsa. Repressiyalar, dinni quvg'in qilish, dindorlarni yo'qotish, 20-yillarning boshida nepchilarni yo'qotish, kollektivlashtirish 29-yildan boshlab ketdi-ku endi bu yoqqa. Katta terror, gulag, ocharchilik, u yog'iga qo'shaloq baxt bo'lib ketdi, urushlar sovet xalqini baxtsizligiga. Urushdan keyin yana repressiyalar, yana ikkinchi bor ocharchilik. Va bu odam 1953-yil vafot etyapti. Sovet Ittifoqi qachon buni davrida yaxshi yashagan, men hayratlandim. Bu mifni sizlar qayerdan olyapsizlar o'zi, bu ertakni? Stalin zamonida yaxshi bo'lgan. Qaysi davr yaxshi bo'lgan? Bitta konkret yilni aytinglar menga. Mana shu 37-yil yaxshi bo'lgan denglarchi? Bo'lgan. 53-yil yaxshi bo'lgan. 53-yil vafotidan keyin. Undan o'sha yil yaxshi bo'lganda. Ha, u yaxshi bo'lishga hali bor edi. 60-65-dan keyin Kosygin reformalari bilan Stalin biroz. Ha, u ham biroz. Agar noto'g'ri gapirayotgan bo'lsak, fakt keltiringlar. Stalinni qaysi yili yaxshi bo'lgan? Yana bir narsani ko'rib chiqdim, G'ayratxo'ja, go'yoki yana bu ham bir mif, ya'ni bu ham afsona. Stalin go'yoki Stalin davrida korrupsiya yo'qotilgan, bo'lmaganmish. Ko'pchilikning fikri bo'yicha. Aksincha, aynan o'sha korrupsiya poydevori aynan buni davrida qo'yiladi. U keyin meva bera boshlaydi. Stalin kogortasi haqida hamijon bilan ko'rsatuv qilgandik-ku. Ana shu kogorta davridan boshlab fundament qo'yildi Sovet Ittifoqida. Bular keyinchalik sekin-sekin iyerarxiyaga aylandi va korrupsiya 80-70-yillar u mevasini berdi. Va afsuski hozirgacha o'sha davom etyapti. Chunki stalinizm g'oyasi bilan katta bo'ldi bu jamiyat. O'sha hozir ham buni sog'inib yashaydiganlar, o'sha aslida korrupsiyaning mevasi bu odamlar hammasi.